1 million 300 ming so'mdan оптом sotiladigan so'rlar joyiga kelganmiz. Pishiqligiga keladigan bo'lsak, laganlarni ham 5 qator qo'yilgan bo'ladi. Oyoqlarni tagida g'ildiraklargacha qo'yib qo'yilgan, bemalol yetalab foydalansalar ham bo'ladi. Моющий bo'ladi, bemalol suvda yuvsalar ham suvdan qo'rqmaydigan bo'ladi. Narxi shu ko'rib turganlaring 6 million so'mga qilib beriladi. Dastlabkilar kelishgan holda. Bu tomonda keladigan bo'lsak, 3 million 800 ming so'm bo'ladi. 2,5 million, 3 million, 4 millionga ham bor. So'rlarimiz razmeriga va sifatiga qarab ketaveradi. Ratan stol stullarimiz narxi 1 million 800 ming so'mdan boshlanib, to'rttaligi yuqoriga qarab ketaveradi. Undan tashqari shunaqa temir stollarimizgacha bor. Bunaqa high-tech stollarni ham baquvvatdan qilib qo'yilgan bo'ladi. Agar siz bunaqa stol stullardan oladigan bo'lsangiz, 700 ming so'mdan boshlanib yuqoriga qarab ketaveradi. Agar menga качели deganlarga shu ko'rib turganlar 2 million 300 ming so'm, quyoshga qarab bemalol o'z tomonga, bu tomonga qaratib qo'ysalar ham bo'ladi. Заводской deganlarga заводской holatda ham shu качели larimizni 3 million 800 ming so'mdan qilib beraveradi. Bemalol buni спальный qilib foydalansangiz bo'ladi. Shunaqa holatda yig'ishtirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Заводской holatda bo'ladi. Xo'p, 1 million 800 deganimiz mana shu so'rlarimizni sizlarga 1 million 800 ming so'mdan chiroyli holatda pishiq qilib beriladi. Pastda nomerlar bor, telefon qilib Ravshan Bedonov xonadonni o'zidan xarid qilasizlar.